Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Shahriyor Vlogs va Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi bugun ayni daqiqalarda Qorako'l tumaniga yetib kelganmiz. Bu yerda farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz Orzugulxon onajonimizni tavallud ayyomlar bilan tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Musofir yurtda yurgan o'g'illari Ahror akamiz nomlaridan, kelinlari Nilufar opamiz nomlaridan, qolaversa o'z bag'irlarida yurgan farzandlari Ahtam akamiz nomlaridan tabriklab, ularni bugungi shodiyona kunlarga yanada tarovat bag'ishlashga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom meting. Qo'limizdagi ushbu jannatim onam deb yozilgan guldasta, qolaversa shirinlik tortlari aynan onajonimizga taqdim etiladi. Biz ayni daqiqalarda ularning xonadonlariga kutilmaganda jonli ijrodagi taronalar bilan tashrif buyurmoqdamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Qalbimda tilagim bedor, ona jonim rahmat ming bor. Yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onamdir. G'animatim, omonatim onajon. G'animatim, omonatim onajon. G'animatim, omonatim onajon. Oshno topdim, lekin do'st topmadim. Oq ko'ngilli bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. Omonatim onajon, g'animatim, omonatim onajon. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Bugun biz mana shu fayzli xonadondan Orzugulxon onajonimizni qidirib keldik. Onajon, bugun siz tavallud ayyomingiz ekan, to'g'rimi? Tavallud ayyomingiz bilan chin yurakdan sizni tabriklab qolamiz. Topingchi, biz kimning nomidan keldik sizni tabriklab? Kelinim. Qaysi birlari? Ahror, Nilufar. Albatta, albatta. Qolaversa nevaralarimiz Sinnatilla, Jasmina. Albatta. Mohidul opamiz, Furqat akamiz, qolaversa o'z bag'ringizda yurgan farzandingiz Ahtam akamiz hamda ularning ayollar nomlaridan tashrif buyurdik. Ushbu jannatim onam deb yozilgan guldastani barcha yaqinlaringiz, farzandlaringiz nomlaridan qabul qilasiz. Qarsaklar sadosi ostida sizga topshirib qo'yamiz. Rahmat. Rahmat katta. Hamisha sog'-salomat bo'ling. Har doim yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Mana shu xonadoningizda har doim yaxshi kunlar ko'paysin deya niyat qilib qolamiz. Onajon, bunaqa yaxshi kunlarni hali ko'pini ko'ring deya albatta Alloh taolodan ezgu niyatlaringizni so'rab qolamiz. Hozir bizni o'zlari kuzatib turibdilar musofir yurtda yurgan holatda. Ularga chiroyli niyatlaringiz bo'lsa yo'llab o'tasiz, marhamat. Salom o'g'lim, kelin, qizim, kuyovim. Tabriklaringizlar uchun katta rahmat. Meni hurmat qilib sizlar ilohim. Nima niyat etsangiz Allohdan so'rab qolaman. Hamma farzandlarning boshiga omon bo'ling. Shu o'g'il qizlarim, kuyov qudolarim, kelinlarim, nevaralarim, qarindosh, hamsa qo'shnilarim hammalarga kattadan katta minnatdorchilik bildiraman. Shu musofir yurtlarda yurgan ekan, boshlari omon bo'lsin. Har doim yuzlarida tabassum bo'lsin. Shularning yomon kunlarini ko'rmaging, baxtima hammalari sog'-salomat bo'lsinlar. Rahmat kattakon. Ilohim aytganingiz kelsin. Doimo sog'-salomat yuring. Farzandlaringiz uchun eng katta baxt shundan iborat ekanki, siz hamisha o'zingizni asrab yursangiz, mana shu yurtda yurgan holatda ularni duo qilib yursangiz, ular uchun eng katta baxt mana shu ekan. Onajon, hamisha yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Men bormanki ikki dunyoda sizga gardlar qo'nmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Duoyingiz boshimda panoh, nurga urar to'rt tomonimni. Faqat yaxshi bo'lamsan deya maqtaysiz ko'zga ilmay hech yomonimni. Agar qadam bosmasa ona, jannat jannat bo'lmay qolardi. Ona zoti bo'lmasa agar, dardlarimiz kim ham olardi. Men bormanki ikki dunyoda sizga gardlar qo'nmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Doimo farzandlaringizni kulgu tabassumlarga sababchi bo'lib yuring. Qarsaylar siz uchun. Rahmat kattakon. Hamisha sog'-salomat bo'ling. Farzandlaringiz mana shu fayzli xonadonga eson-omon, sog'-salomat kelgunlarga qadar, ular kelgandan keyin ham hayotingiz shirin va totli tarzda bo'lishi uchun shirinlik tortlarini ham yuborganlar. Ushbu shirinlik tortlari ham siz uchun aziz onajon. Marhamat qilib sizga topshirib qo'yamiz. Rahmat bachalar. Hozirgi ilk tabrik so'z navbatini Ahtam akamizga beramiz. Ahtam aka, marhamat, chiroyli niyatlarni yo'llab o'tasiz. Assalomu alaykum. Qarindoshlar, urug'lar, qudolar. Ukam Ahror, kiyovim Furqatjon,
Hemen zara katta rahmet, tebrikler için. Xursand bo'ldik. Ana shu onamning yoshi uzun bo'lsin, uzoq umr ko'rsin. Doim bizlarning baxtimizda sog'-salomat bo'lib o'ynab, kulib yursinlar. Eng yomon kun shunday bo'lsin. Hammangizga katta rahmat, xush kelibsizlar. Rahmat katakon sizga ham. Hamisha mana shu farishta yuzli onajoningiz baxtlariga aka-ukalar bilan birgalikda sog'-salomat yuringlar degan niyat qilib qolamiz. Bizning onajonlarimiz bedor tunlarni kunlarga ulab, bir qo'lida dunyoni, bir qo'lida beshikni tebratib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, farzandiga go'zal tarbiyasini berib, qarigan chog'imda men bilan yelkama-yelka tursin degan niyat qilgan holatda ushbu kunlargacha yetkazgan bu siz aziz onajonlarimiz hisoblanasizlar. Ilohim baxtimizga hamisha hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar. Hamisha xonadonlaringiz bizda yaxshi kunlar ko'paysin degan niyat qilib qolamiz. Kelinglar hammamiz birgalikda Orzugulxon onajonimizni tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Marhamat. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Hozir mana shu yerda o'tirgan barcha aziz mehmonlarimizning qarshilarida Orzugulxon onajonimizning o'z bag'rlarida yurgan kelinlariga so'z navbatlarini beramiz. Marhamat qilib chiroyli niyatlarni yo'llab o'tasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli toqlar. Xolajon, tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. Ilohim, bunaqa tug'ilgan kunlaring ko'pini ko'rib yuring. Aka, sizga ham rahmat, o'lsin, sizga ham rahmat. Sunnatullah jasminlaring baxtini ko'rib yuringlar ilohim. Doimo sog'-salomat bo'linglar bizlarning boshimizga, xolaming, hammalaring boshina. Mohidil Furqat, sizlar ham sog'-salomat bo'linglar. Rahmat kattakan. Shahruza seni ham tabriklayman bacham tug'ilgan kunlaring bilan. Ilohim uzoq umr ko'r. Rahmat katakon, rahmat. Ular Shahruzaxonni ham unutmaganlar. Shahruzaxon uchun ushbu ayiqchalarni yuborganlar. Marhamat, Shahruzaxon qabul qilib qo'yasiz. Qarsaklar sadosida hamisha sog'-salomat bo'ling. Nasib bo'lsa mana shu nabiralaringizni, abiralaringizni baxtu kamolni ko'rib yuring degan niyat qilamiz. Bular nasib bo'lsa eson-omon, sog'-salomat sizni duoyingiz ostida chiroyli go'shangalarga kelin, kuyov bo'lganlarda ham o'zingiz duolar qilgan holatda kuzatib qo'ying deya Alloh taolodan so'rab qolamiz. Hamisha sog'-salomat bo'ling onajon. Musofir yurtda yurgan holatda farzandlaringiz, qolaversa Nilufar opamiz sizga tabrik so'zi yo'llaganlar. Marhamat qilib agarda ruxsat bersangiz, mana shu tabrik so'zini tinglaymiz. Bo'ladimi? Marhamat. Aleykum, onajonimiz, biz farzandlar, nabiralar, kelinlaringiz uchun dunyoda tengi yo'q, mehribon qaynona hamda onajonsiz. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Bilib bilmay qalb gavharingizga yetkazgan ozorlarimiz bo'lsa, kechirishingizdan umidvor bo'lib qolamiz. Onajon, biz farzandlarga, kelinlarga bergan tarbiyangiz, o'g'itlaringiz uchun sizdan bir umr minnatdormiz. Sizga xastalik, g'am, hasrat tuyg'ulari begona bo'lsin. Onajonim, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Onajon, bu galgi yurak so'zimni sizga bag'ishladim, sizga onajon. Yo'q, yo'q, so'zim emas. Baliki o'zimni sizga bag'ishladim, sizga onajon. Siz meni yaratdingiz, rahmat onajon. Hadya ettingiz bizni yorug' dunyoga, yaratdingiz qalbingizdan bag'ishladingiz jon. Ko'zimni to'ldirdingiz nur ziyoga. Qancha so'qmoqlardan o'tdingiz yetaklab, oshno qildingiz bizni hayotga, elga. Ba'zan izlaringizdan yurdim emaklab, siz bizni boshladingiz insonning yo'liga. Ba'zan siz parvona bo'ldingiz, men chiroq bo'ldim. Siz chiroq bo'lganda bo'ldim parvona, koyisangiz yig'ladim, erkalasangiz kuldim. Shu zayil bag'ringizda ulg'aydim ona. Ha, sizga intildim, intildim sizga. Qalbim bog'liq ekan qalbingiz to'riga, biz sizga intildik, siz esa bizga. Shukr qilay dunyoda onam bor ekan. Qo'llarim ko'ksimda, qilaman ta'zim. Siz axir qalbingizdan qon berdingiz bizga. O'zingdan o'zingizman, ko'zingizdan ko'zim. Siz axir joningizdan jon berdingiz menga.
Farzandlik burçim bu. Sizning qarshingizda egilaman boshim yerga tekkuncha. Bir umr parvona bo'lay boshingizda. Ko'z yumib dunyodan tamom o'tguncha. Onajon, yelkamda qarzim ko'p sizdan. Bir parça et edim, siz qildingiz odam. Ammo sizning sira qarzingiz yo'q mendan. Sizdan oldim aqlni, zakovatni ham. Derlar ki bolani ko'ngli dalada nafas olarmikan. Farzand onasiz ba'zan beparvoroq bo'ldim onajon. Sizni tashlab ketdim ba'zan yiroqqa. Begona yurtlarda bo'ldim har zamon. Faqat siz chidadingiz ba'zan firoqqa. Ming qullik olamni tanitdingiz menga, aqli siroblikda daryo ekansiz. Ming qullik odamni tanitdingiz menga, bag'ri keng ufuqsiz dunyo ekansiz. Keling, bag'ringa bosay ey ulug' insonim, oppoq peshonangizdan upay volidam, sizga ta'zim qilsin zaminu zamon. Siz bunga haqlisiz, ey mavridiydam. Qaniydi, ona, tabiat qo'lidan kelsa, abadiy etolsa sizning umringiz. Roziydim, onajon. Inoji bo'lsa, sizga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati haqqi, yuz yillik umrimni bag'ishlasam oz. Ko'chirsam qalbingizga qalbim ming kuchim, qarzim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, sizga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'y qalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Onajon, qizingiz, o'g'lingiz, nabiralaringiz, kelinlaringiz nomidan mana shu tabrigimizni qabul aylang. Qabul et onajon bugungi yurak so'zimni. Senga bag'ishladim senga onajon nainki so'zimni, balki o'zimni senga bag'ishladim, senga ey ulug' inson. Rahmat ushbu so'zlarni albatta sizga yo'lladilar. Bu so'zlarni yo'llaganlardan so'ng ma'lumot bizga yetkazib o'tdilarki, onajonim uchun mana shu so'zlarimizni eshittiring, chunki ularning ko'ngillari, qalblari bunday so'zlarni eshitishga hamisha loyiq. Ular bizni mana shu kungacha yetkazishga asosiy sababchi inson albatta Orzigulxon onajonimiz deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Hamisha sog'-salomat bo'ling onajon. Hozir mana shu yerdagi barcha aziz mehmonlarimiz bilan birgalikda sizni xursandchilik kunini yanada xursandchilikka boyitish maqsadida sho'x taronaga navbat beramiz. Sizni raqsga chorlab qolamiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Ular aytib o'tdilarki, onajonimiz qo'llarini yuqori ko'targan holatda mehmonlar bilan, yaqinlarimiz bilan birgalikda raqsga tushsalar biz uchun eng katta baxt mana shu dedilar. Marhamat qilib sizlarni raqsga chorlaymiz. Marhamat. Qiyoslab hech qolmadi kandasi, mevalari qiyoslab qolmadi hech kandasi. Ayollarim xudoyimni bir sevikli bandasi, ayollarim xudoyimni bir sevikli bandasi. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar ko'zga. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Har sözü
adet ikramlı özü, baldan şirin her sözü. Azar dermen künlüne, gülüp dursun gül yüzü. Azar dermen künlüne, gülüp dursun gül yüzü. Hayal künlü pakize, vafadardır o güzel. Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel. Hayal künlü pakize, vafadardır o güzel. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize. Rahmat katakan. Onajon xursand bo'ldingizmi? Bularni hamma-hammasi sizni xursandchiligingiz uchun. Hamisha xursand holatda yuring. Hozirgi so'z navbatini esa albatta bugun siz bilan tavallud to'yimlarini nishonlanayotgan Shahruzaxonga beramiz. Chiroyli niyatlaringiz bo'lsa, marhamat yo'llab o'tasiz bu joningizga. Va albatta musofir yurtdagi yaqinlaringizga marhamat. Chin qalbimdan bu jonimni tabriklayman. Uzoq umr ko'rsinlar. Bizning baxtimizda faqat sog'-salomat bo'lib yursinlar. Amaki, yengeçe rahmat sizlere. Rahmat, bu canınızı kucaklayıp koyasın, merhamet. Senin yaşınızın nasıl okuşlara kırdın? Nasıl olsa, omat kılayım ben okuşlarına. Nasıl bo'lsa, eson omon sog' salomat mana shu fayzli xonadonga farzandlaringiz kirib kelganlarda ularni quchoq ochib, peshonalaridan o'pgan holatda kutib olish baxti sizga nasib ro'z aylasin. Hozir ko'zingizda yoshlarni ko'rib turibmiz. Bu ham bo'lsa albatta quvonch ko'z yoshlari, sevinch ko'z yoshlari, to'g'rimi? Ilohim, hamisha ko'zingizda quvonch ko'z yoshlari bo'lsin, g'am ko'z yoshlarini hech qachon ko'rmang degan niyat qilib qolamiz. Ular aytib o'tdilarki, onajonimiz bizni voyaga yetkazgunga qadar ko'p qiyinchiliklarni boshlaridan kechirganlar dedilar. Hamma-hammasi ortda qolgan ros bo'lsin. Bundan buyog'iga o'zingizni asrab sog' salomat yurib, albatta mana shu yerdagi yurgan nabiralaringizni baxt tukamolini ko'rsangiz, farzandlar uchun eng katta baxt mana shundan iborat ekan. Onajon, hamisha sog' salomat bo'ling. Xonadoningizda yaxshi kunlar bo'lganda o'zingiz bosh bo'lib yuring degan niyat qilamiz. Salomat bo'ling, qarsanglar siz uchun. Rahmat. Xursand bo'ldingizmi onajon? Ha, rahmat. Katta rahmat sizlarga ham. Bularning hammasiga bitta sabab. Albatta, siz bundan bir necha yillar avval farzandlaringizga yaxshi ta'lim tarbiya bergan holatda katta qilgan ekansizki, bugungi kunga kelib mana mevasini ko'rmoqdasiz. Ilohim bardavom bo'lsin. Farzandlaringiz uchun bitta duoingizni yo'llab o'tasiz, marhamat. Albatta, ular aytib o'tdilar, onajonim bilan bitta duo olinglar dedilar. Bizni duo qilib yursinlar dedilar. Chunki musofir yurtda yurganlarni onalarining duosi asrab yuradi. Marhamat. Amin. Ilohim, o'g'lim, kelinim, nevaralarim, qizim, kuyovim, barcha qarindoshlarim begona yurtlarda yurtlar sağ salomat bo'lsinlar. Tuproq tissalar oltin bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarining o'qishga kirishlariga tilakdoshman. Xudoim farzandlarining baxt saodatini ko'rib, mening baxtima har doim shular sağ salomat bo'lsin. Mana bu yerdagi barcha quda anda qarindosh og'aylarimning meni hurmat etib keldilar. Yoshlari uzun bo'lsin. Shu bachalarim nimaki niyat etsa shu begona yurtlarda ijobat bo'lsin. Har doim baxtima salomat bo'lsinlar. Amin. Allohu akbar. Rahmat katakon, rahmat. Onajon, hamisha ko'zingiz baxtdan porlasin. Farzandlaringizni baxtini ko'rib yuring deya niyat qilamiz. Kelinglar hammamiz birgalikda yana bir bora tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Rahmat. Onajon, sog' salomat bo'ling. Yaxshi o'tkazinglar tavallud to'yimlaringizni.